Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida jamoat transportining yangi tizimini joriy etish bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Jamoat transporti aholining uzog'ini yaqin qilib, xarajatni va vaqtini tejaydigan, hayot sifatini ko'rsatadigan muhim xizmat. Yurtimizda bu xizmatdan kuniga 10 milliondan ortiq yo'lovchi foydalanadi. Shu bois yig'ilishda sohadagi ish tizimini o'zgartirib, xizmat sifatini yaxshilash bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Viloyat hokimlari mahkama bilan birga masalani ichiga kirmaganim uchun bu sohada muammolar to'planib qolgan. Qancha ko'p avtobus olib kelganimiz bilan transport boshqarmalari va avtobus parklaridagi hozirgi ish tizimi o'zgarmasa, sifat o'zgarmaydi. Agar bu tizimni o'zgartira olsak, kuniga 10 milliondan ortiq aholi uzog'i yaqin bo'ladi, vaqti va mablag'i tejaladi. Hozirgi kunda aholi uchun yangi uy-joylar, mana hamma yerda maktab quryapmiz, bog'cha quryapmiz, shifoxona va boshqa xizmat ko'rsatish obyektlari ishga tushirilyapti. Lekin transport sohasi bu o'zgarishlarga mos borayotganini qaysi hokim yoki qaysi loyihachi o'ylayaptimi yo'qmi? Qanday o'zgarishlar bo'lish kerak? Qanaqa sharoit kerak bo'lsa, qilib beramiz. Lekin viloyat hokimlari bu sharoitlardan foydalanib, har bir hududda, har bir viloyatda qanday o'zgarish qilishini tushuntiradi. Nimalarni o'zgartiramiz? Avtobusda aholi tashishni moliyalashtirish tizimi o'zgaradi. Endi mablag' avtobusning yurgan masofasi va odamlar bu xizmatdan roziligiga qarab mablag' beriladi. Barcha avtobus marshrutlarida alohida har bir viloyatda yangidan ko'rib chiqish kerak. Shunday tizim bo'ladiki, bir oyda bir marta respublika bo'yicha hamma transport bo'yicha tadbirkorlar bilan nima muammo bo'lsa uchrashib, ularni og'irini yengil qilaylik. Ular ishlamoqchi, manfaat olib kelmoqchi, lekin foyda yo'q. Foyda bo'lmasa qanday ishlaydi bular? Davlat xususiy sherikchilik degani odamlarga tezroq va xavfsiz va maqbul arzon transportni ta'minlashimiz kerak. Tizimni tanqidiy ko'rib chiqish kerak. Barcha viloyat markazlari transport bosh rejasini viloyat bo'yicha ishlab chiqish kerak. Bunga har bir viloyat hokimi qo'shimcha 2 milliard so'mdan ajratsin. Bunda mahalliy kengashlar aholi orasida alohida so'rov o'tkazib, ularning fikrlarini ham o'rganishimiz kerak. Hozirda 4 mingdan ziyod avtobusga ehtiyoj bor. Transport parkini yangilab borish uchun yiliga yana 550 ta 600 ta yangi avtobuslar kerak. Shuning uchun tashuvchi tadbirkorlarga avtobus parkini yangilashni rag'batlantirish tizimi joriy qilinadi. Jumladan tashuvchilarni tanlashda, yo'nalishda yo'lovchi tashishning kafolatlangan muddatlari 7 yilgacha uzaytiriladi. Tadbirkorlar olib kelgan yangi avtobuslar bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'ini bo'lib-bo'lib to'lab berishga ruxsat beriladi. Avtobuslar sotib olish uchun 10 yil muddatga imtiyozli kredit ham beriladi. Sa'idullayev, Mirsoatov ikki hafta muddatda Toshkent shahriga 1000 ta viloyat markazlariga yana 1000 ta avtobusga imtiyozli kredit liniyalari ochsin. Yil yakuniga qadar Tosh shahar yo'lovchi trans yangi tizimga o'tkaziladi. Mutlaqo yangi. Manfaat olib kelmasa hech qachon natija bo'lmaydi, sifat ham o'zgarmaydi, odamlar ham rozi bo'lmaydi. Bu yerda ham mulk o'zgartirayotgan, dunyoqarash o'zgartirayotgan qilish kerak. Bundan tashqari, kunlik tushum rejasini belgilash amaliyoti bekor qilinadi. Tashuvchilarga mablag'lar avtobusning yurgan masofasi va odamlar xizmat sifatidan qoniqishiga qarab beriladi. Xizmat sifatiga avtobusdagi qulayliklar va sanitar holat, kech qolmasdan bekatga yetib kelishiga qarab baho beradigan tizim bo'ladi. Bu tizim Toshkent, Samarqand, Andijon va Urganch shaharlarida joriy yilda, boshqa viloyat markazlari va Nukus shahrida kelgusi yilda yo'lga qo'yilishi belgilandi. Davlatimiz rahbari jamoat transporti aholiga qulay, tadbirkorlarga jozibador bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Transport parkini izchil yangilab borish ham muhim. Yig'ilishda buni rag'batlantirish bo'yicha takliflar bildirildi. Jumladan, jamoat transporti yo'nalishlari bo'yicha ochiq tenderda avtobuslarning yangilik darajasi asosiy mezon deb belgilanadi. Tashuvchilarga to'lanadigan mablag'larni shakllantirishda har yili avtobuslarning 20%ini yangilab borish xarajatlari ko'zda tutiladi. Yo'llarda jamoat transportining to'siqsiz harakatlanishini ta'minlash dolzarb masala. Toshkent shahrida 73 ta asosiy ko'chada avtobuslar uchun alohida yo'lak tashkil etib, chorrahalar o'tkazuvchanligini oshirish dasturi ishlab chiqildi.
Bu orqali avtobuslarning o'rtacha tezligi 1,5 baravar oshib, kechikishlar bartaraf etiladi. Viloyatlar hokimlariga o'z hududida poytaxtdagidek kabi transport infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha manzilli dasturni tasdiqlab, amalga oshirishni boshlash topshirildi. Bunda yo'l va chorrahalarda jamoat transportiga ustuvorlik berish, bekatlarda aholi va tadbirkorlarga sharoit yaratish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Samarqand shahrida ham jamoat transportini moliyalashtirishning brutta tizimiga o'tkazilishi, ya'ni bunda eng asosiysi jamoat transporti bo'yicha bosib o'tgan masofa va odamlarning, ya'ni yo'lovchilarning roziligi bilan mablag' to'lash tizimiga o'tilish belgilab berildi. Buning uchun Samarqand viloyatida alohida transport yo'lakchalari paydo bo'ladi. Eng asosiysi mana shu mablag' to'layotgan paytida bizdagi transport korxona tashkilotlari mablag' hech qanaqa aloqasi bo'lmaydi. Ya'ni bular transport boshqarmasi qoshida ochilgan alohida jamg'arma orqali qancha yo'l bosib o'tganligi va yo'lovchilarning roziligi bo'yicha mablag' to'lash prinsipi asosida amalga oshiriladi. Bugun Samarqand viloyatida davlatimiz rahbarining bevosita yaratib bergan sharoitlari asosida 100 ta yangi zamonaviy avtobuslar xarid qilish bo'yicha mana mablag'lar o'tkazib berildi. Bugungi kunda 20 dan oshiq yangi avtobuslar kirib keldi. Qolgan 80 ta avtobus Xitoy davlatidan keltirilishi kutilmoqda. Bundan tashqari Samarqand viloyatida yana 100 ta elektrobuslar xarid qilishi belgilab qo'yilgan. Hozir bu masala bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Shuningdek, Yevropa tiklanish taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan yana qo'shimcha 250 ta, jami 350 ta elektrobuslar kelishi kutilmoqda. Mana shu masalalarda alohida amalga oshgandan keyin jamoat transportida Samarqand shahrida 503 ta avtobus bilan to'liq aholimizni jamoat transportidan foydalanish bo'yicha keskin burilish yasab, aholimizni roziligini ta'minlaymiz. Buning uchun barcha imkoniyatlarimiz mavjud. Har bir viloyat hokimi transport boshqarmalari bilan birgalikda yo'l xaritalari ishlab chiqib, mana shu aholi bilan kelishilgan holda, jamoatchilik bilan kelishilgan holda yangi marshrutlarni yaratish, shuning bilan bir qatorda transport bosh rejasini ishlab chiqish topshiriqlari berildi. Albatta, bularni hammasini amalga oshirish bo'yicha imkoniyatlarimiz mavjud. Mana shu Samarqand viloyati bo'yicha 2023 yilda samarqandliklar jamoat transportida o'zgarish bo'lganligini albatta sezishadi. Jamoat transporti bo'yicha biz hokimlar shaxsan o'zlarimiz aynan sohani ichiga kirib to'liq shug'ullanishlarimiz bo'yicha topshiriqlar berildi. Elektronlashtirilgan to'lov tizimini Xorazm viloyati markazi Urganch shahrida to'liq joriy qilishimiz kerak. Bu tizimni joriy qilishdan oldin avtoparklarimizni biz albatta yangilashimiz kerak. Bundan tashqari kredit hisobidan yangi avtobuslar sotib olish ham bizlarga belgilab berildi. Jumladan Xorazm viloyatiga ham 100 ta yangidan avtobuslar sotib olinadi. Bundan tashqari yana tadbirkorlarimiz o'z mablag'lari hisobidan ham 16 ta yangi elektrobuslar sotib olishdan biz o'zimizga reja qilib olganmiz. Bugungi kunda bularning shartnomalari tuzilib, pul mablag'larini ko'chirish ishlari olib borilmoqda. Endi avtobus parkini yangilash bilan birgalikda biz aholiga qulaylik yaratish maqsadida avtobekatlarni biz tashkil qilishimiz kerak yangidan. Birgina Bunyod yo'lovchi tashish MCJ misolida aytadigan bo'lsam, shuni o'ziga agar 80 ta avtobusni biz yangidan oladigan bo'lsak, hozirgi o'zida faoliyat yuritib turgan 158 ta avtobusdan 80 tasi demak bo'shaydi. Bu 80 tasini biz qaysi maqsadda foydalanishimiz mumkin bo'ladi? Mana uzoq qishloqlarimizni, tumanlardagi chekka qishloqlarni viloyat markazi bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lovchi yo'nalishlarni ham joriy qilsak bo'ladi bugungi kunda. Bu ham o'z navbatida aholimizni jamoat transportidan foydalanish qamrovini oshirishda bizga yaqindan yordam beradi. Bu vazifalardan kelib chiqib, birinchi yo'nalish bo'yicha, ya'ni brutto shartnomasi asosida, yangi tizim asosida ishlash, ya'ni avtobusni yurgan masofasi xizmat sifatiga asosan pul to'lash belgilab berildi. Ya'ni tushum bo'yicha o'tgan eski tizimda tushum planlari belgilangan har bir avtobusga bu planlardan butunlay voz kechish bo'yicha aniq bizga vazifalar belgilandi. Bundan tashqari mavjud avtobuslarning marshrutini to'g'rilash bo'yicha qaytadan viloyat markazini gen planini qayta ishlab chiqish marshrutlarni qaytadan o'rganib, to'liq aholini qamrab olish belgilab berildi. Uchinchi yo'nalish bo'yicha mavjud avtobus parklarini yangilanish hisobiga rag'batlantirish tizimi, bu degani bugungi tadbirkorlarimizga juda katta imkoniyat yaratib beradi. Yana avtobus parklarini boyitish, yangilanish hisobiga 7 yil muddatga kafolatli
yo'nalish paydo bo'ladi. 4-chi yo'nalish bo'yicha avtobuslarni to'siqsiz harakat qilish, ya'ni infrastrukturani to'g'rilash, yo'llarimizni ta'mirlashimiz, alohida ular uchun yo'laklar tashkil etilishi, bekatlardagi sharoit va ularning qulayliklarini oshirish vazifasi belgilab berildi. Bu vazifalarni bajarish maqsadida biz viloyat transport boshqarmasida avtomatlashtirilgan dispetcherlik xizmati tashkil qilamiz. Har bir keltirilayotgan avtobusda GPS tuzilmalari o'rnatiladi. Har bir avtobusimizni bizga qayerda harakatlanayotganini, qaysi muddatda harakatlanayotganini aniq belgilab, to'lov tizimini joriy qilamiz. Bundan tashqari Termiz shahri bosh plani qaytadan ishlab chiqiladi. Avtobus marshrutlarini biz to'liq aholini qamrab oladigan yangicha marshrutlarni belgilab beramiz. Jamoat transportiga munosib xavfsizligini hamda sharoit yaratish, fuqarolarimizga qulay, har tomonlama xavfsiz bo'lgan jamoat transportini viloyat markazlari, tuman markazlari hamda tumanlararo, viloyatlararo rivojlantirish masalasi ko'tarildi. Eng muhimi bugungi yig'ilishimizda muhtaram yurtboshimiz tomonidan barcha yo'llarimizda transport bosh planini tuzish kerakligini ta'kidlab o'tildi. Mazkur yo'nalishlarni amalga oshirish maqsadida Toshkent shahar tajribasidan kelib chiqqan holda muhtaram yurtboshimiz tomonidan Toshkent shahrida mavjud bo'lgan avtosaroylarni tartibga solish hamda bor masalalarni ko'tarib, ularni yechimini topish to'g'risida topshiriq berilgan edi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida alohida yo'laklar yaratildi. Ya'ni Toshkent shahrida jamoat transportiga qulaylik yaratish maqsadida Alisher Navoiy ko'chasi, Amir Temur shoh ko'chasi hamda Farg'ona yo'li ko'chalarida alohida yo'laklar ajratilgan bo'lib, bu yo'laklar juda ham xalqimizga, avvalambor yo'lovchilarimizga hamda jamoat transportini haydovchilariga qulay keldi.